Endi ko'pchilik bilsa kerak, hayot nomli ashulamiz bor. Ko'pchilik bilsa kerak, ayamas bu hayot insonni. Har kuyga solarkan bu jonni. Onajon o'rgatgan siz menga. Hech qachon sotma deb vijdonni deb nomlagan ashulamizni. Yashashni o'rgatdilar nomli ashulamiz. Marhamat. Sizlar uchun duo qilamiz yana bir bosda. Olqishlagan qo'llaringiz dard ko'rmasin ilohim. Hech kim bir-birini xafa qilmasin. Har kim sevib, sevinib yashaylik ilohim. Rahmat sizga.